assalomu alaykum do'stlar bugun sizlarga Equinox malibu turbo ikki kalitlarini batareykasini almashtirishni işte, o'rgataman bu juda ham oddiy mana um, bu yerda knopkasi bor shu knopkasini bosasiz endi tirnog'iz bo'lsa osonroq bo'ladi tirnog'ii bo'lsa qiyroq. ichidan kalit chiqadi kalit nima uchun kerak kalit qo'shimcha mabodo no pult ishlamay qolsa mana shu kalit orqali mashinani ochsa bo'ladi kimga qiziq bo'lsa yozibyboringlar mana shu kalit orqali moshinani ochishni ham videosini qilamiz Xo'p, undan keyin mana bu yerda teshichasi bor shu teshasigacha kalit tiqib turib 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 sal aylantirsangiz mana oralari ochiladi и sekin ko'tarsangiz kalitimiz ajraydi mana mana bu sxemasi kalitimizni i batareykasi batareykasini yechish o'sha aytgandek endi kal yo nimadir bo'lsa yaxshi отвераz bo'lmasa bizni mexaniческiy uslubdan qo'llanishga foyda qilamiz va undan keyin keyingi nimani qo'yamiz bo'ldi shundan keyin shunday berkitsangiz do'stlar aliexpressdan hozirgina youtubeda video ko'rdim aliekxpressdan mana shunaqa kalit zakaz qilib bir biri bilan bog'lasa bo'lar ekan manga bir vahima qilishgudi bir yuz dollarga bo'ladi bu kalit unaqa bunaqa deyishadi aslida bu 20-30 dollar bilan bitar kan kimgadir qiziq bo'lsa shu mavzua kommentariya yozib qoldiringlar inshaalloh biz ham bitta zakaz qilib sizlarga bitta moslashni o'rgatib beramiz kimga ki video yoqqan bo'lsa layke va kommentariy yozib qoldiring izohingizni chunki izohingiz laykiz like video rekomendatsiyaga chiqishga foyda beradi sizga foydamiz teggan bo'lsa inshaalloh keyingi videolarga ham chiqaramiz